Odoblar hadislari sharhining navbatdagi fazilatu zikr, Allohni zikr qilishlik fazilati to'g'risidagi hadisni ma'nolari to'g'risida inshaalloh suhbatlashamiz. Bismillahir rohmanir rohim. Bismillahir rohmanir rohim. عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما جلس قوم مجلسا لم يذكروا الله تعالى فيه ولم يصلوا على نبيهم فيه إلا كان عليهم ترة، فإن شاء عذبهم وإن شاء غفر لهم. أخرجه أبو داود. Abu Hurayra roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan rivoyat dedi: Biror bir qavm bir majlisda o'tirib Ollohni zikr qilmas ekanlar, Alloh taoloni u majlisda zikr qilmas ekanlar va o'zlarini payg'ambari bo'lgan Muhammad sollallohu alayhi vasallamga salovat aytmas ekanlar, faqatgina ularga nuqsonlik va hasrat va nadomatgina bo'lur. Alloh taolo agar xohlasa, ularni azoblaydi va xohlasa, ularni kechiradi. Abu Davud rivoyati. Mana bu hadisda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam majlisda bo'ladigan holatni hukmini zikr qilyapti. Biror bir majlis bo'lmasin, u majlisda Alloh taolo eslanmaydigan bo'lsa, Alloh taolo eslanmaydigan bo'lsa va Muhammad sollallohu alayhi vasallamga salovatlar aytilmaydigan bo'lsa, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytyaptiki, u majlislari ular uchun nuqsonlik bo'ladi. Ya'ni nuqsonlik degani kelajakdagi amallari, kelajakdagi bo'ladigan, ularga Alloh taolo tomonidan beriladigan narsalar faqatgina nuqsongina bo'ladi, ya'ni ularga hech qanday yaxshilik bo'lmaydi. Va yana tiroh kalimasining ma'nosi ba'zi ulamolar hasrat va nadomatdir deydi. Ya'ni ana shu majlislari ular uchun faqatgina o'kinish bo'ladi. Ular uchun faqatgina ana shu to'plangan majlislari ular uchun faqatgina ziyonigagina hujjat bo'ladi. Ana shu majlislarni ular faqatgina hasrat va nadomat bilan esga oladilar. Bilasizlar, qiyomat qayimda har bir nomoya amal berilgandan keyin har bir inson qilgan amallari uchun u javob beradi. Ularga, insonlarga o'zlarini jildlari va qo'llari va oyoqlari, barcha a'zolari guvohlik beradi. Qur'onda keladi bu. Barchasi guvohlik berib turib, nima qilganlarini aytib beradi. Mana shu majlislari eslangan paytda, qiyomatda ularga faqatgina hasrat va nadomat bo'ladi. Ya'ni ana shu majlisda o'tirmasam qaniydikina deydi. Qanday majlis bo'lmasin, qanday to'planish bo'lmasin, qanday yig'ilish bo'lmasin, u yerda Alloh taolo zikr qilinmaydigan bo'lsa, u yerda Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga salovat aytilmaydigan bo'lsa, Rasululloh uni xabarini beryaptiki, ana shu o'tirgan majlislari u yerda ular uchun faqatgina hasrat va nadomat va nuqsonligina bo'lur deyapti. Chunki Alloh taolo aytadiki: "Fazkuruni azkurkum", meni eslanglar, men sizlarni eslayman deyapti. Va yana Rasululloh sollallohu alayhi vasallam boshqa hadisda aytadiki, Ollohni zikr qiladigan bilan zikr qilmaydiganni misoli o'lik bilan tirikni misoli kabidir deydi. Ya'ni Ollohni nazdida Ollohni eslaydiganlargina ular tiriklardir, qolganlar ular o'liklar. Va yana hadisni davomida Rasululloh sollallohu alayhi vasallam dediki, ana shunday majlisda bo'lganlarni hukmini Alloh taologa havoladir. Ya'ni bir majlis bo'ladida, u yerda to'planadi, u yerda har xil narsalar zikr etiladi, ammo Olloh zikr etilmaydigan bo'lsa va Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga salovat aytilmaydigan bo'lsa, ularni hukmi endi Allohga havola. Bu juda ham og'ir hukmdir. Rasululloh aytyaptiki sallallohu alayhi vasallam: "Alloh taolo ularni xohlasa azoblab yuboradi qiyomatda, ana shu o'tirganligi uchun azoblaydi xohlasa. Agarda Olloh xohlasa, ularni kechirib yuboradi. Bu Alloh taoloning mashiasi, xohishi ostidadir. Shunday majlisda bo'ladiki, u majlisda Alloh taoloni hech qanday zikri bo'lmaydi. Ya'ni Olloh, Xudo u yerda eslanmaydi. Olloh, iloh bo'lgan zot u yerda umuman eslanmaydi. Shu darajada g'aflatga sho'ng'ib ketishadiki, ana shu majlisdagilar Ollohni mutlaqo unutib qo'yishadi. Ya'ni Olloh xohlasa ham deyilmay qoladida. Bizda urfda gaplar bor: Olloh xohlasa, Xudo xohlasa deb qo'yamiz, inshaalloh deb qo'yamiz. Shunday holatlar bo'lar ekanki, ana shunday gaplar ham u majlisda aytilmay qoladi. Chunki munofiqlarni Alloh taolo xabar berayotganda: "Illa qalila", munofiqlar Alloh taoloni judayam oz eslaydilar deydi. Ya'ni munofiq bo'lib turib, ya'ni ularni xislatlari qanday bo'lar ekan? Ollohni zikr qilishar ekan ular ham, munofiq bo'lsa ham, ammo magar qalil, judayam oz holatdagina Ollohni ular eslashadi. Ya'ni munofiqlarni sifati Ollohni eslaydigan bo'lib tursayu, Ollohni eslamaydigan qavmni sifati qanday bo'ladi? Shuning uchun Rasululloh sollallohu alayhi vasallam deyapti: "Alloh taolo xohlasa, ularni azoblaydi, xohlasa, ularni kechirib yuboradi", deyapti. Chunki bu Ollohni eslamaydigan qavm munofiqlikdan ham past, munofiqni ishidan ham past ishni qilgan bo'ladida. Chunki munofiq Oz-oz ozdan bo'lsa ham Allohni eslab turadi. Ammo majlislarda Allohni eslamaydiganlar ana shu munofiqchalik ham bo'lmay qoladi. Fawaiduz zikr, Alloh taoloni eslashning zikr, Alloh taoloni zikr qilishlikni, ya'ni eslashlikni foydalaridan. Yatrudu shayton va yurdir rahman. Allohni eslashlik shaytonni quviydi. Chunki qayerda siz bismillah deydigan bo'lsangiz, shayton qochadi. A'udhu billahi minash shayton desangiz, ar-rojim desangiz, shayton qochib ketadi. Allohni eslaydigan bo'lsangiz, bu Rahmonni, Rahmon bo'lgan Allohni rozi qiladigan ishdir bu. Alloh taoloni eslashlik shaytonni quviydi va Rahmonni rozi qiladi. Mana bu Alloh taoloni zikr qilishlik, insonni Alloh taoloni eslashligi ham g'am va tashvishlarni ketkazadi va yana kengchilik va barakani va xursandchiliklarni olib kelishlikka sababchi bo'ladi. Bu Alloh taoloni eslashlikning foydalaridan. Va yana yunawwirul wajha va yajlibur rizq. Va Allohni eslashlik yuzni nurli qiladi va rizqni keng qilib qo'yadi. Bu Alloh taoloni eslashlikning fazilatlaridan. Yurithu muhabbatallohi lil abd. Alloh taoloni u banda sevadigan bo'lib qoladi. Alloh taoloni tez-tez eslab turadigan banda u Allohni yaxshi ko'ra boshlaydi. U Alloh taoloni buyruqlarini sevib qiladi. Alloh taoloning qaytarilaridan qo'rqib qaytadi. Bu faqatgina Alloh taoloni zikr qilib yuradigan odamdagina bo'ladigan narsa. Shuning uchun ham odam nimani ko'p eplasa, nimani ko'p eslaydigan bo'lsa, nimani ko'p o'ylaydigan bo'lsa, unga nisbatan muhabbat oshib borar ekanda. Demak, Alloh taoloni zikr qilib yuradigan odamda muhabbat kimga bo'ladi ko'proq? Allohgagina bo'ladi. Va yuritu muhabbatal abdi lillahi va muraqabatuhu va muraqabati va muraqabatahu va ma'rifatahu va ruju'a ilayhi wal qurba minhu. Mana bu Alloh taoloni zikr qilishlik bandaga Alloh taoloning muhabbatini samaraga kelgizgandek va Alloh taolo uni hamisha muroqaba qilib kuzatib turishligini ham banda his qila boshlaydi. Va yana banda Robbisini taniy boshlaydi, ma'rifasiga ega bo'la boshlaydi. Va yana doim biror bir xato ish qo'ysa, tezda unga qaytuvchilardan bo'ladi. Alloh taoloni tez-tez eslaydigan odam biror xato ish qo'ydimi, tezda Allohga qaytadi. Allohga qaytib turib tavba qiladi gunohiga. Mana bu Alloh taoloni zikr qilishlikning fazilatlaridan. Yuhyil qalb va yuzilul wahsha baynal abdi va robbihi. Alloh taoloni zikr qilishlikni foydalaridan shuki, qalbni bu yashatadi, yashnatadi. Uni qalbi tirik qalblarga aylanadi. Chunki Alloh taolo aytadiki: "Va man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan danka." Kimda kim meni zikrimdan, meni eslashlikdan bosh tortadigan bo'lsa, bas, batahqiq, albatta unga tor hayot bo'lur. Ya'ni inson qachonki Alloh taoloni zikridan uzoqlashadigan bo'lsa, Alloh taoloni unuta boshlaydigan bo'lsa, bilaversinki, uni hayotida torchilik boshlanadi. Uni qalbi toraya boshlaydi. U uchun dunyo toraya boshlaydi. Dunyo qorong'ulasha boshlaydi. U insonda hayotida hech qanday baraka qolmaydi. U insonning yuzida hech qanday nur qolmaydi. U insonda hech qachon baxtlilik, baxtiyorlik topilmaydi. U insonning qalbi o'la boshlaydi. Mana bu Alloh taoloni eslashlikni ko'paytirishlik, Alloh taoloni zikr qilishlikni ko'paytirishlik qalbni yana qaytalatdan yashata boshlaydi. Yahuttu sayyiat va yanfa'u sohibahu 'inda ash-shada'id. Mana bu Alloh taoloni zikr qilishlik gunohlarni o'chirib tashlaydi-da, yo'qotib yuboradi-da va yana o'z sohibiga, kim Allohni zikr qiladigan bo'lsa, zikr qiluvchi kimsaga shunday foyda beradiki, qiyin kunlarda bunga yordam beradi. Mana bu Alloh taoloning zikridir. Eng asosiy bo'lgan Alloh taoloni eslashlikni samaralaridan bo'lgan samara shuki, bu insonga xotirjamlik beradi. Atrofga qaranglar, insonlar muammolar ichida, insonlar tashvishlar, g'amlar ichida, insonlar siqilayotgan, insonlar qayg'urayotgan, insonlar xafa bo'layotgan, mahzun bo'layotgan. Ammo mana shularni barisini, barchasini ketkazuvchi bo'lgan yagona narsa bu Alloh taoloni eslashlik. Chunki Alloh taolo sodiqdir, rostgo'ydir va o'z oyatida shunday marhamat qiladiki: "Allazina amanu va tatma'innu qulubuhum bi zikrillah." Ular shunday mo'minlarki, ular shunday kimsalarki iymon keltiradilar. Ular shunday mo'minlarki, qalblari Alloh taoloni zikri ila, eslashlik ila xotirjam bo'lganlardir. Va yana davomida: "Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub." Alloh taoloni zikri ila qalblar xotirjam bo'lmaydimi deb turib Alloh taolo aytadi. Bala, balki shundaydir. Alloh taoloni zikri bilangina, buni ma'nosi shundayki, Alloh taolo bu so'rov oyati, bu istifhom oyati shunday ma'noda anglatadiki, ya'ni mana shuginadir degani. Alloh taoloni zikri bilangina qalblar orom topur. Alloh taoloni zikri bilangina qalblar xotirjam bo'lur. Demak, musulmon banda qachonki Alloh taoloni doim eslaydigan bo'lsa, Robbisi uni tevada ko'rib turganligini barcha ishlarini bilib turganligini, uni g'am tashvishlarini ko'rib turganligini bilishligini banda his qiladigan bo'lsa, haqiqatini taammul qiladigan bo'lsa, u banda endi xotirjam bo'ladi. Nimaga xotirjam bo'ladi? Chunki u Allohni eslayapti. Robbisi hamma narsaga qodirligini biladi. Hamma narsa Robbisini qo'lidaligini biladi. Robbisi bo'l deyishligi bilan bo'lishligini biladi. Robbisi mana bu bandamni musibatlari ketsin deyishligi bilan ketishligini u banda biladi. Shuning uchun u banda demak xotirjam bo'ladi. Nimani evaziga desa, u banda Robbisini eslayotganligini evaziga. As-salatu ala nabiy sallallohu alayhi va sallam. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga salovat aytishlik. Shubha yo'qki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga salovat aytishlik bu juda ham ulkan, shariatimizda ulkan bo'lgan savobi, ajri juda ham katta bo'lgan amallardandir. Va bu Alloh taoloni suyuntiradigan, Alloh taologa bandani yaqinlashtiradigan amallardandir. Buni foydalari juda ham cheksiz. Biz Alloh taoloning zikrini foydalarini hozir sanab chiqdik bir nechasini. Bu kitobda juda ham ko'p yozilgan, ammo tugatolmaymiz o'zi aslida Alloh taoloning zikrini foydalarini sanaydigan bo'lsak. Va shu kabi Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga salovat aytishlikning foydalari ham juda ham cheksiz. Muallif bu yerda Allohu a'lam 30 ta 40 taga yaqin foydani sanagan. Ulardan eng asosiylarini aytib o'tamiz. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga salovat aytishlikning lafzi qanday bo'ladi? Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan bir necha siyg'alarda Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga salovat aytishlikning siyg'alari kelgan. Ya'ni Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga qanday salovat aytiladi? Nima desa, u banda Rasulullohga salovat aytgan bo'ladi. O'zi Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga salovat aytishlik bu nima? Qur'onda innalloha va malaikatahu yusalluna alan nabiy degan oyat bor. Albatta Alloh va uning maloikalari nabiyga, ya'ni payg'ambarga salovat, salot, salomlar aytur deb turib oyatda marhamat qiladi. Buni ma'nosi nima desa, Alloh taolo aytgan salovat, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga aytgan salovat bu Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga sanodir, ya'ni maqtovdir. Alloh taolo payg'ambarni maqtaydi degan ma'no. Ammo bandalarni, musulmon bandalarni Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga salovat aytishlari bu uni haqqiga duo qilishlar, uni ulug'lashlikni anglatadi. Ya'ni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam salovat bo'lsin degani Alloh taoloning duosi bo'lsin, salomi bo'lsin, salovati bo'lsin, maqtovi bo'lsin degan ma'noni anglatadi. Endi musulmon banda Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga Allohning saloti va salomlari bo'lsin deyishligini siyg'alari qanday kelgan? Qanday musulmon banda nima desaki shuni degan bo'ladi. Ya'ni Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga salovat aytgan bo'ladi. Buni lafzlari, siyg'alari juda ham xilma-xil bo'lib kelgan. Va ulardan eng mashhuri va eng sahihrog'i va yana savobi eng ko'prog'i Allohu a'lam ulamolar nazdida bu salatul ibrohimiyya deydi. Buni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadislarida ko'p kelgan. Allohumma salli ala Muhammadin va ala ali Muhammad kama sallayta ala Ibrohim va ala ali Ibrohim va barik ala Muhammadin va ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrohim va ala ali Ibrohim innaka Hamidum Majid. Ya'ni Allohim Muhammad sollallohu alayhi vasallamga salot salomlar aytgin degan deb turib biz duo qilamiz. Allohumma degani Allohim ijobat et. Ya'ni Allohumma degani Allohga duo tarzida banda yuzlanayotgan bo'ladi. Ya'ni Allohdan ana shu narsani banda talab qilayotgan bo'ladi. Ya'ni ey Allohim Muhammad sollallohu alayhi vasallamga salot salomingni yuborgin, aytgin deb turib biz duo qilayotgan bo'lamiz. Allohumma salli ala Muhammad degan bo'lsak, biz Alloh taolodan Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga salovat talab qilayotgan bo'lamiz. Ya'ni salovatning eng mashhuri shu va yana eng qisqasi va yana sunnatga muvofiqrog'i Allohumma salli ala Muhammad yoki Allohumma salli ala nabiyyina Muhammad deb yurishlik bu eng sunnatga yaqinrog'i va ko'proq sunnat hadislarda kelgan lafzi mana shu bo'ladi. Va yana Rasululloh nomlarini eshitganda, Muhammad ismini eshitganda, ya'ni Rasulullohligini bilib turib eshitganligimizda va payg'ambar degan eshitgan yoki Rasululloh degan biz kalimani eshitsak, biz sollallohu alayhi vasallam deymiz. Buni ma'nosi unga Allohning salovati, Allohning duosi bo'lsin, salomi bo'lsin va salovati bo'lsin degan ma'noni anglatadi. Va yana bu hamisha banda salovat aytishlik hukmi hamisha banda Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga salovat aytib yurishligi bu mustahab amal. Ya'ni mustahab degani Qur'onda mana shuni qilsanglar savobli amal, qilmasanglar gunoh emas degan amalning hukmi oti bu mustahab deyiladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga har onda banda qancha ko'p aytsa va aytib yurishlikka odatlansa, bu amal mustahabdir, ya'ni suyukli bo'lgan amaldir. Uni qilsa savob bo'ladi, qilmasa gunoh bo'lmaydi. Ammo Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning nomini eshitganda inson Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga salovat aytmaydigan bo'lsa, unga va'id bordir. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan unga va'id bordir. Ya'ni uni haqqiga Rasululloh sollallohu alayhi vasallam badduo qilganlar. Ya'ni minbarga ko'tarilayotgan paytda 3 martalab amin deydi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Shunda sahobalar so'rashganda, nimaga 3 marta amin dedingiz deganda, birisi Ramazon keladi-yu banda gunohlardan tavba qilib, gunohlardan poklana olmaydigan bo'lsa, uni burni yerga ishlansin, turib Jibril kelib turib duo qiladi. Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam amin deydi. Allohim ijobat et deydi. Ya'ni amin degani Allohim ijobat et degani. Va yana ikkinchisida kimda kim Muhammadni otini eshitib unga salovat aytmaydigan bo'lsa, uni burni yerga ishlansin turib Jibril aytganda alayhissalom Rasululloh sollallohu alayhi vasallam amin deydi. Nimaga endi biz Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga salovat aytmasak, uni nomini eshitganda biz burnimiz yerga ishlansin bo'lib qoladi desa, chunki bizlarni o'tdan qutqarilib qolishligimizga yagona sababchi bo'lgan zot bu Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdir. Ummatni hidoyatga sababchi bo'lgan zot udir. Ummatni ustida uni fazilatli bo'lgan, uni ustida ummatni ustida haqqi bor bo'lgan, yakka yagona bo'lgan kimsa va fazilatli bo'lgan kimsa u Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdir. U bizga katta yaxshilik qilgan, u qanday biz unga haqqiga duo qilmaymiz? Ya'ni bu nechikanda nonko'rlik bo'lib qoladida. Rasululloh deganda sollallohu alayhi vasallam demaydigan odam, unga salovat aytmaydigan odam unga noshukrlik qilayotgan bo'ladi. Chunki uni yaxshiligini unutib qo'yayotgan bo'lib qoladi. Uni fazilatlaridan shuki, kimda kim Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga bitta salovat aytgan bo'lsa, ana shu salovat bilan birgalikda Alloh taolo unga 10 ta salovat qaytarib aytadi. Faraz qiling, sollallohu alayhi vasallam dedingiz yoki Allohumma solli ala Muhammad dedingiz, ana shu deganingizga bitta aytib qo'yganingizga Alloh taolo sizga javob qaytaryapti. Alloh taolo sizga ana shu salovatingiz bilan bitta aytgan salovatingizga rad qilib, javoban sizga 10 marta salovat aytadi, sizga 10 marta salom aytadi. Alloh taolo aytadi. Robbul alamin bo'lgan, barcha narsani yaratuvchi, xoliqi bo'lgan Alloh, buyuk bo'lgan Alloh sizga falonchiga salom bo'lsin deb turib aytsa, qanday yaxshi bu. Bu hadisga keladi. Man salla alayya man salla man salla alayya salatan wahida, kimda kim menga Muhammad sollallohu alayhi vasallam aytadiki, kimda kim menga bir salovat aytadigan bo'lsa, sallallohu alayhi biha ashran. Alloh taolo ana shu aytgan salovati bilan unga 10 ta salovat aytur deyapti. Ya'ni siz bitta sallallohu alayhi vasallam deb qo'ysangiz, Alloh taolo uni sizga 10 ta qilib qaytaradi. Sizga Alloh salom aytadi. Bu eng katta fazilatdir. Chunki Alloh taoloning eng habibi bo'lgan, eng suyukli xalqi bo'lgan Muhammad sallallohu alayhi vasallamga siz salovat aytgan bo'lsangiz, uni Alloh taolo yaxshi ko'radi. Chunki u Alloh taoloning eng yaqin do'stidir. Tushunarlimi? Chunki Alloh taoloning u eng yaqin do'stidir. Alloh taoloning eng yaqin do'stlariga yaxshi muomala qilgan odamlarni Alloh taolo suyadi. Shuning uchun ulamolar aytadi-yu, ba'zi narsalarni Alloh taolo berkitib qo'ydi, qolgan narsalarni ham ana shu narsalarga ehtiyot bo'lishligi uchun qolgan narsalarni hammasidan ehtiyot bo'lib yurasan. Misol uchun, Alloh taolo juma kunida duo ijobat bo'ladigan bir payt bor. U paytda duo qiladi odam, uni duosi rad bo'lmaydi hech qachon, ya'ni qaytarilmaydi. Doim shunday ijobat bo'ladi, so'zsiz pardasiz qilgan duo shunday ijobat bo'ladi. Juma kunida bir soat bor deydi, ya'ni bir vaqt bor degani. Ana shu vaqt qaysiligi to'g'risida ulamolar juda ixtilof qiladi. Ba'zi ulamolar xotib xutba qilgani innal hamdalillah deb turib anaqa ko'tariladi-yu mehrob minbarga. Ana shu ko'tarilayotgan paytdan to tushgunga to'g'ri deyishadi, ana shu payt fazilatli payt. Ba'zilar ikkita xutbani o'rtasida deyishadi, imom o'tirib duo qiladi-yu, ana shuni deyishadi. Ba'zilar juma kunida asrdan keyin to quyosh botgunga to'g'ri, ya'ni jumaning oxirgi lahzalari ana shu paytda duolar ijobat bo'ladigan payt deb turib ulamolar ixtilof qiladi. Ya'ni hech qaysi bir qat'iy qavulga kelmaydi. To'g'ri, ba'zilar aksariyati asrdan keyin deyishgan va ba'zilari minbarga ko'tarilganda deyishgan. Ikkita eng mashhur qavul bor, lekin hech qaysi bir qavulga ittifoq qilmaganda. Ya'ni bu nima hikmati nima desa, Alloh taolo ana shunday fazilatli vaqtni bekitib qo'ygan. Sababi shuki, hikmati shuki, musulmon bandalar juma kuni har soatni ibodatda o'tkazsin degani. Ertamandan kechga to'g'ri ana shu soatga yetishib qoladi turib musulmon banda haris bo'lib turib, bilmayman qaysi paytdaligini, lekin men ertamandan kechga to'g'ri o'tirsam ana shu paytda fazilatiga erishib qolaman deb turib duoyim ijobat qilib turib musulmon banda kechga to'g'ri juma kunida ibodatda o'tkazishligini Alloh taolo xohlagani shu, hikmati shu. Va yana Alloh taolo Qadr tunini yashirib qo'ygan. Qadr tunini yashirib qo'ygan. Oxirgi 10 kunda deydi. Ba'zi ulamolar tog' kunlarida mutlaqo deydi. Ya'ni Ramazonning 1-dan boshlab 30ga to'g'ri tog' kunlarida deydi. Ba'zi ulamolar 27sida deydi, ba'zi ulamolar 21da aniq deyshadi, ba'zi ulamolar 25ida deydi, ba'zilar 23da deydi. Hammasi hadislar kelganda. Buni hikmati nima? Rasululloh sollallohu alayhi vasallam uni unutib qo'yishlikning hikmati nima desa, Alloh taolo shuni xohlaganki, bizdan Ramazonning har bir kunini ibodatda o'tkazishligimizni xohlagan. Nimaga desa, ana shu Laylatul Qadrga erishib qolish fazilatiga deb turib, Hamma kunning ibodat o'tsin turib, ana shu hikmatni ko'zlagan holatda Alloh taolo yashirib qo'yganda, xuddi shunday, shuningdek, xuddi shunga o'xshab Alloh taolo o'z do'stlarini, o'zini yaxshi ko'rgan bandalarini oshkora qilmasdan ularni yashirib qo'ygan. Banda buni hikmati nima desa, banda biror bir bandaga muomala qilayotgan paytda o'ylanib muomala qilsin. Chunki u Allohning do'sti bo'lib qolsa-chi, Allohning do'stini, Alloh suygan odamni, Alloh suygan maxluqni qalbini og'ritgan odamni yoki uni behurmat qilgan odamni Alloh taolo yaxshi ko'radimi hech qachon? Alloh taologa bu osiylik qo'yishi mumkin deb turib, ulamolar xuddi shu sababdan hamma bashariyatga bir xilda yaxshi muomala qiling. Chunki bilmaysizki, u sizdan ko'ra Alloh taologa suyukliroq bo'lishi mumkin. Uni qalbini sindirib qo'yadigan bo'lsangiz, shu bilan Alloh taolo sizni shunday yomon ko'rib qolishi mumkin, qaytib sizga yaxshi muomala qilmay qo'yishligi mumkin deb turib, ulamolar musulmon bandani qalbi Ka'badan ham ulug'dir, hurmat, sha'ni hurmati deb turib aytishadi. Va yana Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga salovat aytishlikni fazilatlaridan duoni ijobat bo'lishligiga ko'proq sabab bo'ladi. Shuning uchun ham sunnatga muvofiq va salaf solihinlarning odatiga muvofiq duo qilmoqchi bo'lsa kimdir, duosini boshida Rasul Alloh taologa hamd aytgach, ortidan Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga salovat aytadi. Misol uchun, alhamdulillah vassalatu vassalamu ala rasulillah, robbana atina fid dunya hasana va fil oxirati hasana va qina azabannar. Va yana duo qilib bo'lgach, duo qilib bo'lgach, duo tugatayotganda ham va sallallohu va sallama ala nabiyina Muhammad va Rasululloh sollallohu alayhi vasallam salovatlar bilan va yana Alloh taologa hamdlar bilan alhamdulillahi robbil alamin yoki shunga o'xshash siyg'alar bilan duosini tugatadigan bo'lsa, mana shu duoni ijobat bo'lishiga sababchi bo'ladi. Ya'ni ko'proq umid qilinadi u duo ijobat bo'lishiga deb turib ulamolar hadislarga, oyatlarga tayangan holatda keltiradi. Agarda biz bu haqida hadislar, oyatlarni o'tadigan bo'lsak, darsimiz cho'zilib ketib qoladi. Shuning uchun ulamolarni mana shu gaplarini ba'zilari bilan cheklanamiz. Hada vallohu a'lam va sallallohu va sallama ala nabiyyina Muhammad valhamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum.